Bu dunyoda jazoyim olganimdan. Agar menga nimadir bo'lsa, bolamdan xabar olgin. Unaqa dema, o'rtoq. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Sen tuzalib ketasan. Oyoqqa turib ketasan. Meni tuzalishimga ko'zim yetmayapti. Bu qilgan gunohlarimni jazosini olyapman. Unaqa bo'lmayapti. Allohim seni to'g'ri yo'lga boshlayapti. Ichkilikdan qaytyapti. Bolam yolg'iz qolib ketmasin. O'zing qaragin, xo'p? Unaqa dema. Bolang o'zingga buyursin. O'zing qara, o'zing katta qil. Unaqa narsalarni o'ylama.